Қытайның Шарқы Түркістанға қойған партиком секретары Чин Чжангоның вазепістін елініп, орныға башқы бірінің келдіғалыға әкіда ұқчырлатар қалды. Чин Чжангоның орныға Джау Чжиньюн ісімлік бірінің тәйілініғалығы мәлім. Шарқы Түркістандығы зұлым ә бастырышылары сәвәпті қалықыра жамаатшылықның айыптышық ұқчырап кәген Қытай, Чин Чжангоны 2016 жылы Шарқы Түркістанға тәйіліген еді. Yakında Amerika hükümeti Çinçengo Katarlı bir kısım emeldarlığa imbargo yürgüsünü oylaşıvatkallığını bildirgen idi. Bu vaxtlığa İslam'ın isimlerini koyuşunu çekilgen Xitay, Derya'nın ismini mi üzgertti vetti. Suyu akanda Ayşe deyip avazı kargallığı için Hazreti Ayşe Deryası deyip nam verilgen bir Derya'nın ismi zamanı ve medeniyetki masılış bahanısı da diyenli deyip üzgertti vetildi. Ningxia Universitetidagi bir tungan tadqiqotchi Wang Qinming bu daryo suyining oqqan vaqtida arabchilikka Oyishaga o'xshab ketadigan bir tovush chiqarganligini bildirdi. Xitoy izchil Sharq Turkistonda millionlagan Uyg'ur va boshqa musulmonlar qamab qo'yilgan atalmish tarbiyalash o'zgartish markazlarining mavjudligini inkor qilib kelgan edi. Xitoy bu qatim atalmish radikallikka zarba berish doirasida kasbiy texnik tarbiyalash markazlarini qurish uchun qonun nizomlarga o'zgartirish kirgizganligini e'lon qildi. Bu yil avgustda Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Kishilik Huquq Oliy komissarligi Sharq Turkistonda 1 milliondan ortiq Uyg'urlarning qayta tarbiyalanish uchun lagerlarga qamalganligi haqidagi xabarlardan andish qilayotganligini bildirgan edi. Xitoy ayni vaqtda buni rad qilgan. Amerika'da 6 noyabr o'tkazilgan saylam arpisida 100 kilogramlik bomba orqali hujum qilishga tayyorlik qilinayotganligi ilgari surilgan bir kishi Nyu-Yorkda qo'lga olindi. Bu voqeani tekshirayotgan Nyu-York Janob Ryan bosh taftishi bu kishining hukumat ma'murlarining tayinlash yoki saylam orqali emas, balki xohlagancha belgilanish kerak degan fikrga diqqat tortqizish uchun hujum qilib berishni planlaganligini bildirdi. Beş milyondan artık insan açlıktan ölüm kavmiyeti düşkili vatan Yemen'de o aile ballarının cinni saklap kalış için ulağa üzüm yopurmak yigizmiş ki mecbur bulmakta. Uruştun burun mu dünyadaki en namrat hesaplandıran devletlerinden biri boğan Yemen, hazırki iktisadi kriz sebeplik açlık tehdidi düşkenmekte.